Idishlar solib Nechi pul beramiz. bo'lyapti? Qayeriki? 10 ming so'mdan aka mana. Yangilari bor hali. Qo'l Bu tegmagan. qayerniki, bu qayerniki, bular? Bu Amirsoydiki, bu Chorvoqniki. Manuchi? Bu Toshkentniki, jicha Toshkent kirroq, ko'rsam- changi bor. Ha, oling bemalol aka. Jicha sho'rma. Sizga qaysi biridan aka? Bu Toshkentnikidan yedingizda aka, chang aralashda u. Amirsoydan yeb ko'raylik. Amirsoydan yeng, tozasidan yeng. Qaysi biri yoqdi aka? Qaysi biridan tezroq? Amirsoydan bering, sal kelishtirib bering. Buncha qimmatroqda, bu 15 ming aka, idishi. 15 ming. O'zimiz ham Amirsoynikidan yeyapmiz aka. Yeb qo'ymang. Aka, Toshkentnikini olavering bo'lmasa, arzonroq. Sho'rda. Jicha endi iloji yo'qda endi. Tuzim bormi? Ko'p. Endi hech kim buni to'g'irlolmayapti-da, uni sizdan kattasi ham to'g'irlab bo'lmayapti. Ha, bo'pti, Amirsoydan bering. Nechta, ikkitami? Savatga solib beraymi? Farqi yo'q. Bo'ldi aka.